Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam Abdulloh ibn Jubayr degan sahoba bilan birgalikda 50 ta sahoba bor edi. Mana shu 50 sahoba eng mashhur mergan kamonchilar edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam Abdulloh ibn Jubayr boshliq mana shu 50 ta kamonchini Uhud tog'ini tepasiga olib chiqib qo'ydilar. Yuqorisiga qo'yib aytdilarki, sizlarga topshiriq dedilar. Qarang, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning topshiriqlari. Mana shu tog'dan tushmaysizlar dedi. Biz g'alaba qozonamizmi yoki mag'lub bo'lamizmi? Hatto yiqilib qolib marhumlarni yeydigan qushlar kelgan taqdirda ham men aytmagunimcha tog'dan tushmaysizlar dedi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam shuni qat'iy aytdilar. Abdulloh ibn Jubayr rozi bo'lib 50 kamonchi bilan mana shu joyda qoldilar. Ana bundan keyin jang boshlandilar. Endi albatta bu jang juda katta tafsilotli jang. Buni har birini biz birma-bir sharhlab berishlikka hozir ojizmiz. Qolaversa azizlar, shaxsan men uchun bir ahli ilm domla sifatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini gapirishlikdagi qismlarini ichida eng og'iri mana shu Uhudda gapirish. Chunki bunda Rasulimiz alayhissalotu vassalam yarador bo'lganlar. Ko'p qiynalganlar. Shuning uchun shaxsan men o'zim to'g'risi mana shu voqealarda aytishlikda ko'p qiynalaman. Shuning uchun ijozatinglar bilan har birini birma-bir aytmaymizda eng o'sha biz uchun zarur bo'lgan holatlarni aytib o'tmoqchiman xolos. Demak, jang boshlandi. Allohning marhamati bilan musulmonlar g'alaba qilyapti. Shunday g'alaba qildi, hammalari kuchli bir ilhomlanib ketdilar. Hattoki haligi Abu Dujona qo'lidagi qilichini haqqini ado qilishlikka shu darajada berilib ketdiki, otni ustida hamma dahshatga tushdi uni ko'rib. Hatto Hind binti Aqabani ham orqasidan quvladi Abu Sufyonning xotinini. U o'yladiki, mani hozir ana chopib yuboradi, mana chopib yuboradi deb. Demak, o'sha ayollariga qadar borib qolishdi-da bular musulmonlar. Lekin Abu Dujona yaqinlashgandan keyin Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam tabarruk qilishlari bir ojiza bir ayol kishini qoni bilan bulg'anmasin dedilar-da, hech narsa qilmasdan orqaga o'girilib ketib qoldi. Hind saqlanib qoldi. Abu Dujona yana jangini boshlab, vatanini, yurtini, xususan Payg'ambarimiz alayhissalomni himoya qilishlikka qattiq harakat qilib turardilar. Birdan haligi Uhud tog'iga qo'yib qo'ygan 50 kamonchi tepadan ko'rib turibdiki, musulmonlar g'alaba qilyapti, kofirlar chekinyapti, hammasi qochyapti, to's-to'polon, g'alaba nashidasi ovozlar eshitilyapti. Kamonchilardan biri aytdiki, "Ketdik, biz ham pastga tushamiz" dedi. Shunda Abdulloh ibn Jubayr aytdilarki, "Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam pastga tushmanglar" dedilar. "To'xtab turinglar" deyodilar birlari. Ular hozir g'alaba bilan bo'lib bizni unutib qo'ydilar dedi. Tezroq tushaylik biz ham ishtirok etaylik, qolaversa o'lja olaylik degan niyatni qarang. Shu niyat bilan orqalariga burilib tushib ketdilar. Abdulloh ibn Jubayr qaytarishlariga qaramasdan tushib ketib qoldilar. Mana shu narsa biz uchun ta'lim bo'lish kerak. O'zini rahbarini, xususan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning gapini qilmaslik, insonlarni o'zini ra'yi bilan ish qilishligi o'z boshlig'i rahbarini aytgan ishini qilmasligi og'ir musibatlarga olib kelar ekan. Aslida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kamonchilarni u yerga qo'yib qo'yishdan ko'zlagan maqsad Xolid ibn Valid bilan Ikrima ibn Abu Jahl narigi tomonda orqa tomonda edi. U kofirlarda askarlari. Ular o'sha kamonchilardan qo'rqib kela olmayotdi. Kamonchilar tushgandan keyin ularga yo'l ochilib, ular orqadan bostirib keldilar. Natijada musulmonlar qurshovda qoldi. Orqa tomondan Xolid ibn Valid boshliq, Ikrima ibn Abu Jahl boshliq askarlar bu yoqdan bostirib keldi. Askarlarini, otliqlarini kelayotganini ko'rgan kofirlar ilhomlanib orqaga qaytdilar. Musulmonlar hayron bo'lib qoldilar, o'rtada qolib ketdilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam shundoq tepaga qaradilar, kamonchilar yo'q, nihoyatda xafa bo'ldilar, lekin endi kech edi, chunki hamma musulmonlar parokanda bo'lib atrofga chachilib, ularni kofirlarni qurshovida qolib ketdi. Shunaqa qiyin bir holatga kelib qoldiki, hatto hamma u yoq bu yoqqa tarqab turgan bir paytda Ibn Qam'a degan bir odam kelib Mus'ab ibn Umayrni chopib yuborib o'ldirib qo'ydi. Mus'ab ibn Umayrni qo'lida bayrog'i bor edi va uni ko'rib o'yladiki, birdan qichqirib yubordi Ibn Qam'a maydonda, "Men Muhammad sollallohu alayhi vasallamni o'ldirdim" deb baqirib yubordi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'ldirildi degan gapni eshitgandan keyin sahobalar o'zlarini yo'qotib qo'ydilar. Nima qilishlarini bilmay qoldilar. Bir xilgilari qo'rqqanidan hatto qochib ham ketib qoldilar. Nima qilamiz deb. Ammo bir xilgilari kelib, bir-birlariga kelib, "Eshitdingmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar" dedi. "Ha, eshitdim" deydi. "Unda biz yashab nima qilamiz?" dedilar. "Yurgin, axir endi bizga bu dunyo harom-ku" dedilar. O'zlarini jangga urdilar. Mana shunaqa sahobalar fidoilik bilan turibdi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yolg'on o'ldirildi degan gapi hammasini parokanda qilib turdi.
Hamza radiyallahu anhu nihoyatda o'zi arslonlardek jang qilib yurtini, vatanini Rasulimiz alayhissalotu vasallamni himoya qilib turgan bir paytda haligi Jubayr bin Mut'imni quli Vahshiy hech kim bilan jang qilmasdan faqat poylab yurib oxiri Hamza radiyallahu anhuga nayza otdi. Bu nayza otish bo'yicha juda mohir edi. Nayza kelib Hamza radiyallahu anhuga tegdi va bu zotni qornidan kirib orqasidan chiqib ketdi nayza. Hamza radiyallahu anhu bor kuchi bilan Vahshiy tomonga intildi-yu, lekin o'sha joyda joni uzilib yiqilib qoldilar. Hamza radiyallahu anhu shu holatda shahid bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam esa bu tomonda turgan edilar. Yana o'sha kofirlardan birlari kelib, Rasulimiz alayhissalotu vassalamga tashlanib, Payg'ambarimiz alayhissalomni hatto boshlaridagi dubulg'asi aralash qilich tegdi va Rasululloh sollallohu chuqurga tushib ketib qoldilar. U yerdan ko'tarib chiqdilar, bir tosh kelib Rasulimiz alayhissalotu vassalamni boshlariga tegib, dubulg'alariga hatto oldidagi ikki tishlari tushib ham ketdi, qonadi. Mana shunaqa juda qiyin holatda qoldi. Hamma tarqab ketgan, hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolgan, lekin pahlavon sahobalar, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamni sevib jonidan fido bo'lgan shunday sahobalar bor ekanki, ular Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamni qurshab, atrofini o'rab turdilar. Bulardan bittasi Abu Talha radhiyallohu anhu edi. Abu Talha radhiyallohu anhu kelayotgan kamon o'qini o'zini jismi bilan to'sardi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam, "Ey Abu Talha, o'zingni ehtiyot qil" deyishiga qaramasdan jonini fido qilib Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamni to'sardilar. Hatto mana shu joyda Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu bor edilar. Bu sahoba juda ham mergan kamonchi edi. Rasulimiz alayhissalotu vassalamni oldilariga o'tirib, kamonda o'q otib himoya qilib turdilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam kamonda o'qini unga olib berib turdilar. U juda ham mohir otardilar. Hatto Rasulimiz alayhissalotu vassalam avval ham, keyin ham hech kimga aytmagan gapni Sa'dga aytgan ekanlar. Kamonda olib berar ekanlar o'qini, "Irmiya Sa'd, fidaka abi va ummi" dedilarda. "Ey Sa'd, otkin, otam va onam senga fido bo'lsin" dedilar. Bu gapni Payg'ambarimiz alayhissalom hech kimga aytmagan edilar. Keyin ham avval ham bu Sa'd ibn Abi Waqqos uchun nihoyat darajada sharaf edi. Chunki Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom buni diniga bo'lgan, rasuliga bo'lgan, yurtiga bo'lgan, vataniga bo'lgan fidoiyligi uchun mana shu gapni aytdilar. Hamma parokanda bo'lgan, hamma qochgan, lekin 7 ta muhojirlar, ya'ni 7 taga yaqin ansoriylar, 14 ta yoki undan ko'proq sahobalar atrofini o'rab jon fidoiyligi qilib Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni himoya qilardilar.